Statistik ma'lumotlarga ko'ra, yo'llarda sodir bo'layotgan avtohalokatlarga asosan haydovchilarning qoidalarga amal qilmasliklari va ularning tajribasizligi sabab bo'ladi. Biroq ayrim piyodalarning vaqtini tejash maqsadida yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tishlari ham ularning dahshatli yo'l transport hodisasi qurboniga aylanishlariga sabab bo'ladi. Kunigacha Andijon viloyatida ham fuqaroning piyodalar yo'lagidan emas, yo'lning qatnov qismidan kesib o'tishi uning bevaqt o'limi bilan yakunlandi. Holatning to'liq tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Andijon shahri mustaqillikning 21 yilligi mahalla fuqarolar yig'ini O'zbekiston ko'chasida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasida 77 yoshli piyodani 25 yoshli haydovchi yengil avtomashinasida urib yuborgan. Ma'lumotlarga qaraganda avtoavariya natijasida jiddiy jarohat olgan piyoda shifoxonada vafot etgan. Xo'sh, baxtsiz hodisaga nima sabab? Voqea tafsilotlari bo'yicha mutaxassisga yuzlandik. Yo'lning belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan 1946-yilda tug'ilgan piyodani urib yuboradi. Ushbu piyodaga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida zudlik bilan haydovchining o'zi piyodani Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam Andijon filialiga olib boradi. Ushbu joyda ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan bir kun vaqt o'tib piyoda vafot etadi. Hozirda ushbu yo'l transport hodisasi bo'yicha tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Avtomashinani shunchaki boshqarib bo'lmaydi. Haydovchidan hushyorlik, ehtiyotkorlik talab etiladi. Bir zum diqqatni yo'qotish esa yuqoridagi kabi ko'ngilsiz holatlarga olib keladi.